Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmatining muxlislari. Moskvadagi studiyada men Sohiba Hayot va bugun bizning mehmonimiz Sayyora Ahadova. Assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz oila bilan muhojirlikka chiqish mavzusida. Juda ko'pchilik mehnat muhojirlarining bor yo'g'i 4% erkak kishilarni, 4% bolalari bilan muhojirlikka chiqarkan. Ayollarning 14% erkaklarga nisbatan sal ko'proq, 14% ayollar muhojirlikka o'z bolalarini o'zlari bilan birga olib kelishni afzal ko'rishar ekan. Nima uchun muhojirlar bolalar bilan oilaviy muhojirlikka chiqishni tanlashmaydi? Muhojirlik nimasi bilan qiyin? Oilaviy birga yashash yoki boshqa qanday muammolar bor? Yoki nimasi bilan yaxshi? Xuddi mana shu mavzuda fikr mulohazalaringizni bildiring, savollaringizni yuboring. Biz esa hozir Sayyorani taklif qilganimizni sababi, ular 11 yildan beri mana Moskvada yashaydilar. Bir emas, ikki emas, 6 ta farzandlari bilan muhojirlikda oilaviy. Sayyora, Moskva qimmat shahar, anchagina o'ziga yarasha xarajatlari bor. 6 ta bola bilan muhojirlikda qiyin emasmi? Hozirga qiyin emas, boshiga qiyin bo'ldi. Boshiga anchagina qiynalganman. Birinchi kelgan vaqtim 2 ta farzandim bilan keldim. Yo, birinchi kelgan vaqtim o'zim turmush o'rtog'im bilan birga keldik, birgalashib ishlaymiz deb. Ishga joylashdim. Ishlarimni topib, уже uyimni topib ketganimdan keyin bir 2 oydan keyin matn bo'llarimni olib kelaman, qiynalaman, bo'llarim yo'limga bo'lsa ko'nglim xotirjam ishlayman. Keyin O'zbekistonga ketib, bo'llarimni olib keldim. Bo'llarni olib kelib, maktabga joylashtirib, keyin ishga chiqdim. Muhojirlikda ko'proq o'zbekistonliklar, umuman markaziy osiyoliklarning bolalarini maktabga, bog'chaga joylashtirish ozgina qiyinroq deyishadi. Nimasi bilan qiyin? Siz qiynalmaganmisiz? Boshiga qiynalganman, ular tilni bilishmaydi. Keyin ularni yozuvlari ham boshqacha, lotinchaga, ularniki kirilchaga. Kichkina qizimni o'sha birinchi maktab tugatib kelgandan keyin, birinchi sinf tugatib kelgandan keyin berga qaytadan birinchi sinfga olishdi. Сразу уже 2-нче сыныфта алмады, тилли билишмасыды, анчагина кыйналышты бошыга. Бир 2-3 ай кыйынчылыгы булды. Өзим шугылландым, иштен келген вактым, тилли билишкә анча Россияга келген вактым, өзим ан өзи рус тилен билмастым да. Инер безнең Совет вакытыга окыганбыз, рус тилен билердем. Инер гаплашмаганыздан кин унытып аркансыз. Ishdan kelganimdan keyin adabiy kitoblarni olib, o'zimga o'zim baqirib-baqirib o'qib-o'qib rus tilini qayta yodlashga harakat qildim. Endi birga bolalar bilan birga o'zim ham harakat qilib rus tilini o'rgandim. Yana bitta muammo bor. Bir kishi, ikki kishi yoki ikki kishini ijaraga qo'yish o'zi muammo o'zbekistonliklarni. Sizlar butun boshli oila ijara uy topishda qiynalmaganmisizlar? Boshiga qiynalganmiz, boshiga qiyin bo'lgan. Nimalarda qiyin bo'ldi? Kvartira topish qiyin bo'lgan. Ancha koyka mestada ijaraga olik, bitta xonaga bir 10-15 kishilab po'moyma turardik. 2 ta kravatlar, 3-tami 4-ta kravat turardi. Kechqurun bilan ham, kunduzi bilan ham 2 xonali kvartira snimat qilardik. Bolalar bilan kelmagan vaqtimiz. Bitta koyka mestani 2 kishi ijaraga olardik. Kunduziga dugonam yotardi, kechqurun men o'zim kelib yotardim. Qiynalganmiz. Keyin bolalarni olib kelganmiz, olib kelganimizdan keyin xona snimat qildik. 2 xonalikka. Boshiga qiynalik, ancha qiyinchiligi bo'ldi. Keyin qiyinchilik deyilgan ishga qaratdi. Bo'yicha bitta joyni 2 kishilashib ijaraga olgan paytlarimiz bo'lgan. Kishilashib. U kvartira, u koyka mesta olgan vaqtimni ham Xudoga shukr qilganman. Pulim bo'lib turib kvartira, koyka mesta mana joy topish ham rosa qiyin bo'lgan vaqti bo'lgan. Rosa qiynalgan biz ham. Dokumentsiz ishga joylashish qiyin bo'lgan. Hammasini yengib, yengishga harakat. Mana shu o'zbekistonliklar mana shu qiyinchiliklardan qo'rqib, bolalarini olib kelishmaydi ko'pincha. Nima uchun, misol uchun, nima siz qiyinchilikdan qo'rqmaganmisiz yoki xo'jayinim bor, haliga osonroq bo'ladi deb o'ylaganmisiz? Nima uchun qaror qildingiz bolalarni olib kelishga? Hozir savol javobni o'ylab turing, men savollarga javob berib qo'yay. Salomlar yo'llashyapti, Anaklasnikidagi muxlislarimiz. Savollar olinadimi?
savollaringizni o'qiyman. Lotincha yozsak ham o'qiyverasizmi degan savol bo'ldi. O'qiyapman. Faqat savollar emas, fikr mulohazalaringizni ham bildiring. Muhojirlikka farzandlar bilan birga chiqish qiyinmi? Farzandlar ortiqcha xarajat bo'ladimi yoki balki ular sababli siz harakat ko'proq harakat qilarsiz balki. Mana shu mavzuni biz muhokama qilyapmiz. Endi javobingizni kutamiz. Rosta ko'proq harakat qilasiz. Endi O'zbekistonga bo'lgandan keyin $200, $300 yuborib qo'yasiz-da o'zingiz uchun masalan, kiyinaman deysiz, yeyman, ichaman deysiz, O'zbekistonga yetaveradi bu $200 deysiz. Bolalaringizni olib kelganingizdan keyin, o'sha yoningizga bo'lgandan keyin, ayamanoni olaman, buni kiyaman, maktabga mana bu bo'lgandan keyin ko'proq harakat qilasiz, ko'proq topishga, ko'proq ishlashga. Bolalar sizga ko'mak bo'ladi. Bolalar sizga madadkor bo'ladi, demoqchiman. Masalan, ishdan qiynalib kelgan vaqtim ham bo'lgan. Rosa qiynalib kelgan vaqtim eshikdan eshikni ochib masalan kutib olib, "Oyjon, siz keldingizmi? Charchadingizmi? Choy ichasizmi? Ovqat yeysizmi?" deb o'sha butkul charchoqingizni chiqarib yuborasiz. Bolalar sizga madad bo'ladi demoqchiman. Qiyinchilik emas. Sayyoroppa ham uyda o'tirib 6 ta farzandni tarbiyalash bilan birga yana o'qigansiz. Nima uchun o'qishga qaror qildingiz? 3 ta farzandlik bo'lgan vaqtim bir yerga kelib mana dokumentsiz oborchistalikka ishladim. Farushlik qildim. Mumuga ishladim. Mumuga ishladim. Katlamoyshik mana anaqa bo'lib ish nima qilardik. Katta-katta katlamoyshiklarga yubordik qozonlarni. Rosa qiynolanib, qo'llarimni ertalab ko'tara olmasdim. Keyin kechqurun kunizi borib sexga ishlardik. Tikuvchilik sexiga endi o'zim 10 yilda tikuvchilik bo'lganim uchunmi? Sexga borib, tikuvchilik qilib, kunduzi borib yana oborchistalik qilganman. Uni bolalar ko'proq bo'lgan, xudo sizga kucham quvvatam berar ekan. Qancha sizni mashaqqatingiz bo'lsa, qancha qiyinchilik bo'lsa, o'shanga qarab xudo baribir nimangizni beradi. Harakat qilar ekansiz. Men hozir hayron qolaman. O'sha vaqtda kasal ham bo'lmar ekanman, bemorlar bo'lmar ekanman. Bittagina istimam chiqsa, yo'q, men hozir kasal bo'lishga haqqim yo'q. Bolalarim yonimga, men o'qishim kerak, men ishlashim kerak. Pul faqat Xudodan so'rardim, bolajon, Xudojon menga kuch bergin, quvvat bergin. Faqat bolalarimni sog'-salomat saqlagin deb. Sizga Farhod Ne'matov savol beryaptilar. Maktab yoshiga yetmagan bolalar uchun qanday shart-sharoitlar bo'lishi kerak? Maktab yoshiga yetmaganim, farzandi masalan onasi turmush o'rtog'i ishlayman desa, ishlashga imkon bo'lmaydi-da hozir. U masalan olib kelishga harakat qilishsa, erkak kishi ishlash kerak, bolalari to maktab yoshigacha yetgunicha ayoli uyda o'tirib bolasini qarab turish kerak. Sizga yana savol berishyapti. Hozir Rossiya fuqarosimisiz, Sayyoroppa deb qanaqadir ism familiyasi noaniqroq kishi savol berdilar. Hozirgi Rossiya fuqarosini olganim 1-4 yil bo'ldi. Siz balki shu Rossiya fuqarosi bo'lganingiz uchun kamroq qiynalgandirsiz? Yo'q. Rossiya fuqarosini olganimcha rosa qiynalganman. Atomani sizga qanchalik Rossiya fuqarosini olishga men ham rozi emasdim. Masalan, dokument qilayotgan odam ham tushunadi. Qancha izdivatsiyasida borasiz, Saratovga narsasiga nuqta vergulgacha sizni qaytarib boradi. Maktab ishga borganday borganman, dokument qilishga ham oson bo'lmagan. Buni olishni sababi, misol uchun Moskvada ko'p Rossiyada kechirasiz, Rossiyada ko'p farzandlilarga imtiyozlar beriladi. Shu maqsadda olganmisizlar? Imtiyozlar bo'lishi uchun. Qanaqa imtiyozlardan foydalanasiz? Masalan, hozir 5-chi farzandimni tug'ilgandan keyin berga egizaklarimni, 3 ta farzandimdan keyin egizaklarim tug'ilgan, Hasan, Zuhra. Ularni ikkinchisiga o'sha kapital, materinskiy kapital berish kerak. O'shandan oldinroq olganmanda, 1 yil oldinroq. Keyin tug'ilgandan keyin pasobiya beradi. Moddiy yordamlar berib turishadi. O'shalarga qarabdi. Uni ham berga o'qigandan keyin, yashaganingizdan keyin fuqarosini olmasangiz qiynalasiz. Sizga savol berishyapti. Qanaqa hujjatlar qilish kerak bo'ladi Farhod Ne'matov? Bog'chaga, maktabga. Umumiy qilib aytsangiz, chunki siz boshingizdan o'tganda shuni sizdan so'rashyapti. Maktabga hech qanaqa hujjat bo'lmaydi, faqat registratsiya bo'lsa bo'ldi. Registratsiya o'sha turadigan joyga bo'lishi kerak. Bog'cha masalasi ancha qiyinroq. Nimasi bilan qiyin? Masalan, tegin bog'chaga olmaydi-da, tijorat bog'chaga oladi, tijorat pullik bog'chaga.
Yaxshi ishlab topishsa, bemalol bog'chaga bersa bo'ladi. Bizaniki tegin. Bog'chamiz ham hozir tegin, maktabimiz ham tegin. Chunki siz hozir fuqarosiz. Bizaga nima bergan hozir bunaqa udostvoreniye многодетности семьи, o'sha bilan ancha основаниясы bor. Dadasini o'zi yurist bo'lgani uchun hamma hozir qonun qoidalarini bilgani uchun hammasini dokumentlar masalasini dadasi qiladi hozir. Mana bu bolalaringiz o'zi maktabga chiqqandan keyin tortib ketishi qanday bo'ldi? Darslarni, misol uchun rus tilini bilmasdi deyapsiz yoki o'sha begona muhitga tushib qoladi o'zbek bolachalar, misol uchun ularga dars o'sha darslarni o'zlashtirishdan tashqari yana bitta muammo turibdi ularni oldida, o'sha millatchilik muammosida ularni ozgina boshqacha ko'rishadi, turtkilashganday bo'ladi. Endi juda ham qo'polroq vaziyat bo'lsa yig'lab ham kelishi mumkin. Bo'lgan. Bunaqa voqealar. Shunaqa vaqtlar ko'p bo'lgan. O'g'illar meni anchagina kirishimlik uchunmi bir pastga til topishib, jura topib, narsa topib qiynalmagan, o'g'illarim qiynalishmagan, keyin ular kelib menga nola qilishdi, bilishmaydi. Lekin qizim har kuni yig'lab kelardi. Ay, bu men o'qimayman. Bugun meni urishdi. O'qituvchisi bu bugun ana bu bahona qo'ydi. Yo'q bolam, qiynalsang ham baribir bizani yurtimiz emas. Endi shuni yo'la tanladikmi? Endi oxirigacha borish kerak, chidash kerak. O'zim ham qo'shilib yig'lagan vaqtim bo'lgan bolalarim bilan. Qanaqa ahvolga deb. Hamma qiyinchilikdan yengib o'tsa bo'ladi. Hammasiga sabr toqat qilish kerak, bardosh berish kerak. Yaxshi niyat qilish kerak, harakat qilish kerak. Masalan, bolalarni olib kelib, oilasini yoniga olib kelib, yana o'ylamay, ha ertaga birga bo'lish kerak deyish kerak emas. Har tomonlama harakat qilish kerak. Savol berishyapti men orqali sizga, Sohiba xonim. Men o'g'limni bog'chaga va maktabga to'g'irladim, hech qanday muammosiz. Savol, bu ayol maktab va bog'chani qanday to'g'irladi? Men bog'chaga arang to'g'irladim. Xo'p, bolalarim Rossiya fuqarosi. Qanday joylashtirdingiz? Tekin bog'chaga boradi bolalarim dedingiz-ku. Qanaqa qilib joylashtirdingiz? Men joylashtira olmayapman, deyaptilar. Dadasi aytaman, yurist o'zim. Bu yerda tan nima ishlaridan ham hayiqishgan demoqchisizda? Qonun qoida, qonun qoidada borgandan keyin masalan. Talab qilgan. Qonun qoidani talab qilgan. Har kuni eshigini taqillatib borib kirgandan keyin sendan ham bezor bo'ldik deb dokumentini ham berib yuborgan. Egizaklarimni bergan vaqtim 1 yosh edi ikkalasi. Zuhram hali maktabga hali yurishni boshlamagandi. To'rt oyoqlar mana qilib yurardik. O'g'ilcham o'sha oyoqqa kirgan edi. Nimalar ham anchagina kurashdi. Nima qilasiz buncha yosh berib bog'chaga? O'sha vaqtda o'qishga kirgan vaqtimda qiynalganmi, olishmagan maktab bog'chaga? Endi har kuni masalan bir kun atkaz qildi, endi qaytib bormayman deyishmaslik kerak. Har kuni eshigini taqillatib borish kerak. Qonun qoidani bilgandan keyin Rossiya fuqarosi bo'lgan olish kerak, olmaslikka haqqi yo'q. Yana savollar ketyapti. Opamga savol: xursandmisiz qiynalsangiz ham bolalarni deb kelganing, bolalaringizni olib kelganingizdan boshqa bolalarni tashlab kelgan onalarga qaraganda? Xursandman. Qiynalgan vaqtim ham bo'lgan vaqtga, bolalarim yonimda bo'lgan vaqt, masalan, kechqurun ularda mayli bu. Xudoyim shu bugun mayli yarimta non bo'lsa ham bolalarim yonimda yo'q, bag'rimda yo'q. Ertaga Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi ishim. Ertaga nonimni butun qilaman. Bolalarim yonimda bo'lgandan keyin men kelajagim shular deb. Yana juda ham fikrlar ko'payib ketdi. Sizga yozishyapti savol sifatida Jasurbek Qurbonov: "Salom, endi O'zbekiston fuqaroligini ola olmaysiz-ku?" deyaptilar. O'zbekistonga qaytib borish niyatingiz bormi? Bor. Balki qonun o'zgarar. Albatta boraman. Hozir xo'p, kuniga qonun o'zgaribdi. Balki qonun o'zgarib qolar, albatta xudo xohlasa boraman O'zbekistonga. Sochi, nimani yolg'on deganingizni tushunmadik. Bu yerda ikki kishi suhbat qilyapti, savollarga javob berilyapti. Fikrlaringizni to'liqroq bildirsangiz, nimaga nisbatan fikr bildirayotganingizni ham. Bog'cha Alibek yozyaptilar: "Bog'chaga migrantlar ham bolasini qo'ysa katta biznes so'raydi" deyishyapti. Maxsus hozir shunaqa bog'chalar ochilgan. Tijorat bog'chalari ham pullikda ular. To'lqin Abdurayimov yozyaptilar: "Opa, ayting, meni ayolim kelyapti Rossiyaga bolam bilan. Men Rossiyadaman, qanaqa hujjatlar kerak?"
O'zbekistonga olib kelish uchunmi? Yo'q, ular Rossiyadalar, ayoli bolasi bilan kelyapti. Qanaqa hujjatlar kerak, deyaptilar. Yerdan hozir pomon pasport qilinadi yerga. Bir yerdan doverenность yuboradi, согласие olib kelish uchun. Yerdan dokument qilib olib keladi. Birdan agar o'sha otasi nima bermasa, согласие bermasa, yerdan bolasini olib chiqib kela olmaydi. Sochi o'sha yolg'on degan kishi yozyaptiki, qonun qoida deyaptilar. Qonun qoidalar bo'yicha bular turmush o'rtoqlari huquqshunos bo'lgani uchun qonun qoidalarini talab o'z huquqlarini talab qilib bog'chaga joylashtira oldik deb yozdilar. Yana savollaringiz bo'lsa, fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Ungacha biz yana ozgina suhbat qilamiz. Uydagilaringiz qarshi bo'lmaganmi oilaviy ketishlaringizga, ota-onalaringiz, qaynota-qaynonalar? Chunki ular ham bir taraflama qizlarni qiynalmasliklaringni xohlaydi. Chunki ko'pchilik shunday qiladiki, bolalaringni nimaga qoldirib tur, hali sizlar borib ishlab pul yuboringlar, maqsadlaringizga yetinglar. Biz qarab turamiz deydi. Bo'ldi, bunaqa narsa qaynonam ham birinchi kelgan vaqtimiz, endi dadasi bilan birga kelgan vaqtimiz. Birinchi dadasining o'zi keldi. Bir 2 yil, 3 yil uncha ishlari bo'lmagani uchun mavzum birga qo'shilib keldim. Endi baribir er-xotin birga ishlasak, men topganim ro'zg'orga bo'lsa, dadasi topganini yig'iladi deb. Ikkin ayol kishi qiyin ekan. Farzanddan ayrilgandan keyin men topsangiz narsa qilsangiz ham qiynalib, o'zim yiqqanimni yig'dimda keyin bolalarimni olib keldim. Ikkita farzandimni olib keldim. Yonimga bo'lgandan keyin tinchroq ishladim. Yonimga bo'lib anaqa qilgandan keyin o'ylamaysiz-da, O'zbekistonga nima ish qilibdi, qayerga yuribdi, nima qilibdi. Yoningizga bo'lgandan keyin sizga madadkor bo'ladi, suyanch bo'ladi, ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. Muhojirlar ko'proq o'sha pullarini tejash uchun bolalarini olib kelishmaydi. Men ko'proq muhojirlarning ichida yuraman, ularning hayotlarini yoritaman, ko'p gaplashaman. Aytishadiki, misol uchun bu yerda o'zi arzimagan oylik olamiz, yana uni yarmi patentga, boshqa xarajatlarimizga ketsa, uyga yuboradigan pul kamayib ketadi deb bolalarini olib kelmaydi. Siz bunga qanday qaraysiz? Ekonom qilish mumkin, lekin bolalarni tarbiyasiga loqayt bo'lib qolishadi. Masalan, ota o'zini farzandini mehriga to'ymaydi, bir pasga bola katta bo'lib qolganini bilmaydi. Bir pasga vaqt o'tadi, 10 yil, 15 yil bolalarsiz qanday katta bo'libdi, qanaqa tarbiya olibdi, maktabga qanaqa hodisa bo'ldi, nima bilan shug'ullandi. O'sha narsadan yiroq bo'ladi. Ota-ona o'zini farzandini tarbiyasi bilan o'zi shug'ullansa, qanaqa qiyinchilik maqsadiga yetadi keyin. Hamma o'sha xursandchiligi yo'q, tashvishi hammasini ko'z oldida ko'rib katta bo'ladi. Qiyinchilik, masalan, siz qiynalib, ota-ona qiynalgan, qancha qiynalib pul topayotganini, qanaqa ahvolga yashayotganini farzand ko'rsa, ota-onani qadriga yetadigan bola bo'ladi. Yoniga bo'lgandan keyin o'sha qiynalmay o'sgan bolaga nisbatan qiynalib o'sgan bolani ancha farqi bor. Qiyinchilikni ko'rish kerak bola. Ota-onani yoniga bo'lish kerak. Sizga yana savol berishyapti. O'zbek oilasi Rossiyada farzand ko'rsa, metrika beradimi yoki bermaydimi? Bermaydi. Spravka beradi. Tug'ilganlik to'g'risiga spravka beradi. O'sha spravka bilan borib, keyin nimaga posolstvodan naqa oladi. Qog'oz oladi, sertifikat o'sha bilan chiqib keta oladi. Keyin O'zbekistondan borib? Ha, berdan bermaydi. O'zbekistondan metrika olmaydi. Nima maslahat berasiz? Muhsin yozayaptilar. Hozir bolalarini tashlab kelmoqchi bo'layotgan va tarbiyasini tashlab qo'yib, faqat qornini boqish bilan ovora bo'layotgan yosh oilalarga nima maslahat berasiz, deyapti Muhsin. Bularni tushunmayman, bilmayman. Qanaqa qilib u oilasiga loqayt bo'ladi, qanaqa qilib bolalarini tashlab keladi. Oilani ham mustahkam qiladigan farzand. Erkak kishi o'zini o'ziga anaqasini bilib, masalan, mas'uliyatni o'ziga his qilib, farzandini yoniga, turmush o'rtog'ini yoniga olib kelib, ko'proq topib, ko'proq harakat qilsa, masalan, erkak kishi o'zi kelgan taqdirga ham pul topishi qanaqa bo'ladi? Masalan, suxoy payog yeydi, borib produktiga ko'proq ketadi. Ayolini olib kelgandan keyin issiq ovqatini olib keladi.
oilaviy muhit bo'ladi, kelgandan keyin ishdan oilasi, masalan dadajoni kelizmidi, bolalari yoniga chiqsa, issiq ovqat yeb anaqa qilsa, u ko'proq nima desam ertangi ish kuniga ko'proq kuch quvvat beradi. Ustun bo'ladi, bir biriga suyanch bo'ladi. Suyanch bo'ladi. Bahodir Mengliyev savol beryaptilar, shaxsiy kvartira bo'lish shartmi propiska uchun deyaptilar. Qaysi propiska? Savolingizni to'liq to'g'ri propiska uchunmi? Moskovskiy propiska edi-da. Qaysi savol? Chunki undan oldin bola haqida so'raldi va mavzuimiz muhojirlarni bolalari bilan birga oilaviy yashashlari haqida-da. O'shaning uchun qaysi ma'noda so'ralayotgani mavhum bo'lib qolishibdi. Yana savollar ketyapti. O'zbek so'rangchi bu ayolning oilaviy rasxodi, xarajati, endi o'zbekchaga tarjima qilib aytaman, o'zbeklar ruscha yozishyapti, rasxodi qancha ketadi deb, oilaviy xarajatlaringiz qancha ketadi deyishyapti. Bir oyda xarajat. Kvartira puli, yemoq, ichmoq, bog'cha, maktab, men arrangchi deyapman xarajatlarga deb GSM servis yozyaptilar yigit kishi. Dadasi hozir topadi. Ikkita o'g'lim o'zi ishga o'qishni bitkarib, hozir ishga joylashgan. Kichkina 3-chi farzandim ham hozir ishlab, parallelni o'qib ishlashadi. Eng kichkina farzandingiz necha yosh? Eng katta farzandingiz necha yosh? Eng kattasi 24 yosh. Eng kattasi 2 yosh. Demak, anchagina. Ancha yonlariga kirib qolgan. Ancha bo'lgan. Hozir ko'proq savol berishadi. Masalan, ikkita farzand bilan qiynalamiz. Rostdan, ikkita farzand bilan, uchta farzand bilan rosa qiyin. Ularga ko'proq nima bo'ladi? Diqqat, e'tibor taklif qilaman. Masalan, bitta farzand bilan qiynaladigan odamlar kim qancha? Bitta farzand bilan ota-onadan ko'proq narsa xalqqa nima taklif qilishadi, talab qilishadi. Men mana uni qilishim kerak, buni yeyishim kerak, buni kiyishim kerak. E'tibor, ko'proq e'tibor taklif. Ularning xarajati ko'proq bo'ladi. 5-ta, 6-ta joyga masalan qanoat qiladi bolalar. Masalan, shuni olib kiyishim kerak, mana uni olib yeyishim kerak deyishmaydi. Bir-biriga qarab tarbiya oladi. Bir-biriga ham nafas, ham nima bo'ladi-da, yordam berishadi. Qiyin emas. Bitta men shunaqa o'ylayman, masalan, ruslardan ham fikr chiqaraman-da, bitta farzand bilan o'zini uyiga, o'zini joyiga bo'lsa ham bitta farzandga yetkazib bera olmaymiz deyishadi. Endi bilmadim, odamning barakasiga bog'liq ekanmi? Qiyinchilik hozir. Boshiga anchagina qiynaldim. O'qish haqida ham aytasizmi deb Temur savol beryaptilar. Ya ba'zilari savollarimni o'qimadingiz-ku deb aytilgan paytlar bo'ldi. Savollar juda ham tez-tez tepaga chiqib ketyapti. Men hammasini orqaga qaytarishni iloji yo'q. Agar ba'zi savollaringizga javob bera olmay qolgan bo'lsam, uzr so'rab qaytadan yozishingizni so'rayman. Lekin vaqtimiz cheklanganini ham hisobga olinglar. Va mavzu doirasida savol berishlaringizni so'rayman. Yana propiska haqida savol. Bular huquqshunos emas, bular hozirda uy bekasi va tadbirkor. Shu sababdan bularni o'zini boshidan o'tgan, misol uchun mana bu savollarga javob berishlari mumkin, lekin aynan siz so'rayotgan narsa huquqshunos javob beradigan savol, to'g'rimi? Hozir qanaqa savol? Propiska yana bo'yicha. Propiskasi bo'lsa dokument olish qiyin deyaptilar. Nima qanaqa savol? Unchalik savol tushunarsiz bo'ldi. O'shanga savolimni tushunmadingiz deb ham yozdilar-da yana. Vaqtimizni tejash uchun yana o'zimiz savol berib qo'ya qolamiz. Eng muhojirlikdagi, misol uchun, oilaviy yashashni qiyin tomoni nimada? Keyin yaxshisini so'y aytasiz. Oldin qiyinini ayting. Qiyini vatan sog'inchi. Moddiy tomondan hozir nima desam, hayotga moddiy qiyinchilik men uchun eng asosiy qiyinchilik emas. Chunki u bosqichdan o'tib bo'ldingiz-da. Bosqichdan o'tib bo'ldim. U bosqichda yengib bo'ldim. Rosa qiynalgan hozir aytamanku, mana dunyoga qarab aytaman, men o'tkazgan qiyinchilikni, men o'tkazgan kunlarni kechirmaladi, men dushmanimni ham ravo ko'rmayman. Boya ko'chada qolib ketgan paytlarim bo'ldi dedingiz. Ko'chada qolib ketdim, muzlab ketdim. Uy joy topolmagan biz, uy joy topolmay ko'chaga bo'lgan. Yo, dadasi O'zbekistonga bo'lgan. O'zbekistonga lavkaga turib, masalan, alkashlar olimdan o'tadi, olimga kelib qaraydi, tirik ekanmi bu odam, o'lik ekanmi, nima bo'ldi? Kechqu ittalabgacha sumkamni mamna qil, ushlab olmay pasportimni birov olib ketib qolmasin deb uxlamay turgan joyim ham bo'lgan.
bir haftalab ko'chaga o'tgan kunim bo'lgan, podvallarga o'tgan kunim bo'lgan. Mana aynan noyabr oyida kelgan ekansiz, hozir noyabr mana. Kechkuz vaqti kvartiraga pulim bor, bo'lgan vaqtda ishlab olib qolgan vaqtim ko'rkam yerda topishga qiynalganman. Tanishi bilishiz bo'lmagandan keyin qiyin. Lekin shu birinchi bolalarni tashlab oldin kelib o'rnashib, keyin bolalarni olib kelganman. Lekin bilganmisiz, mana shu bolalarni olib kelgandan keyin yana ham qiyinroq bo'ladi, mas'uliyati ko'proq. Bilganman, qiyinchilikda. Endi hamma ham o'zi Rossiyaga kelgandan keyin qiyinchilikni bo'yniga olib keladi. Ayol kishini, insonni qancha qiyinchilik ko'rsa, shuncha kuchlik, irodalik mustahkam bo'lib boraver ekan. Qancha masalan uyga o'tirgan ayol bilan uyga masalan erkak kishi topib, yidirib, ichirib faqat ro'zg'orni qilib o'tirgan ayolga nisbatan masalan ko'chaga ko'rib qiyinchilikni ko'rgan ayolning matonati 10 barobar kuchliroq bo'ladi. Ancha qiyinchilikka bardosh beradi. Sizlar bilan BBC O'zbek xizmatini eslatib o'tmoqchiman. BBC O'zbek xizmatini Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot va bugun bizning dasturimiz mehmoni Sayyora Ahadova. Bugungi dasturimizning mavzusi esa farzandlar bilan birga oilaviy Rossiyada yashash, ishlashning qiyinchiligi nimada? Nima uchun ko'pchilik bolalarini, farzandlarini oilasini hattoki muhojirlikka birga olib kelishni xohlamaydi. Qiyinchiligi, muammolari nimada? Mana shu mavzuda biz suhbat yuritayapmiz. Savollarda davom etamiz. Elchixona bilan qanday gaplashsam bo'ladi? Telefon nomerini yozib olinglar. Men Rostovdaman deb Timuriylar yozyaptilar. Rostovda ham yaqindagina konsullik bo'limi ochildi. O'sha yerga murojaat qilish mumkin. Nima tadbirkorlik qilasiz debdilar. Endi bu o'zlarining ishlari, uyda o'tirib shug'ullanadigan ishlardan biri, chunki farzandlar oldida. O'zingiz nima qilib gapirib qo'ya qolingmas, sizning nomingizdan javob bermay. Sizdan so'rashyapti. Sayyorapa tug'ilib o'sgan joyi Samarqandmi? Yo'q, Qashqadaryoning Shahrisabz shahridan. Shahardan. Shahri Kerchdan. Maktabda 6 medalga o'qiganlaringiz ayting. Maktabga 10 yil starsta bo'lganman. Hozir ham ishlaymanda. Klasskom deylardi o'qiganda. Starsta, qizil diplom bilan tugatganman. Endi oilamiz ozgina dinlik oila bo'lgani uchunmi, ota-onalarim qarshilik qilishdi o'qishimga. Lekin hozirgacha o'qishga harakat qilaman. Muhsin savol beryaptilar. O'sha eng qiynalgan vaqtingizda kim juda katta yordam qildi? Shu insonni ismini aytsangiz, u odam ham eshitib xursand bo'lsin, biz ham bilib qo'yaylik. Shunaqa odamlar ham borligini aytib qo'ysangiz, deyaptilar. Hozirgacha dadasi aytadi, "Nadeysa tolka na sebya" deb. Faqat men o'zimni kuchimga ishonganman, biroq yordam bermaganman. Xudo quvvat beradi. Xudo, faqat Xudodan o'zim yolg'iz qolgan vaqtim faqat Xudodan yolvordim. Ertaga Xudojon ertalab turayda kuch-quvvat bilan yana ishga boray, yana oilamni boqaydi. 5ta farzandlik bo'lgan vaqtim ham o'qishga nima qilmadim. Sayyora opa ham ishlab bolalar bilan, ham bolalarni katta qilib 5ta 6ta bolani yana bir necha mutaxassisliklarga bir paytda o'qigan. Birinchisi ekonomistlik, birinchi kasbim. 10 yillik tikuvchilik qilganman. Ikkinchi kasbim parikmaker stilist. Bu sohaga ham 4 yil bu sohaga ishladim. Egizaklarim tug'ilgandan keyin 4-5 farzandim tug'ilgandan keyin may oyiga tug'ilgan bo'lsa, 2 oydan keyin, 3 oydan keyin borib sentyabrga yana texnologiyaga o'qishga topshirdim. 3 yil o'qib, ham bolalarimni katta qildim, ham o'qishni bitkardim. Diplom menga foydaga qoldi. Restoran anaqa restoran sohasi bo'yicha tugatgandan keyin o'zimni kichikroq restoranimni ochdim, kafeni. Nimani Vostochni kafe o'zimizda oziq ovqatlarimiz nima bo'lardi chiqarardik. 2 yil o'zimni kafemni yurgizdim. Hammasini noldan boshlab 2 yil 3 yil uje keyin 6-chi farzandlik bo'lganimdan keyin uyga o'tirishga harakat qildim. Bo'ldi, o'sha bolalarim katta bo'ldi. Dadasi ham bola katta bo'lib qoldi, farzand bilan shug'ullangin deb. O'shanga ham uyga o'tira olmayman. Nima sabab bo'lgan oilaviy ko'chib kelishga deb Qudratilla Kenjayev so'rayaptilar.
birinchi masala uycha qilish edi. Chunki 10 yil masalan men tug'ilgan turmushga chiqqan joyimni 6 ta qaynsinglim bor edi. 6 ta qaynsingil, bitta dadasi 3 ta xonaga, bir xonaga 3 ta balamni katta qildim. Bizga uy joyimiz yo'q edi alohida. Endi uy joy qilamiz, to'y qilamiz, joy qilamiz deb sherga ishlashga kelganman. Qisqa-qisqa tez-tez savol keyingi yo'llarga o'tib ketamiz, vaqtimiz kam qolyapti. Ahrorjon, Ahrorchik, Ahrorjon sizga salom yo'llayaptilar. Qashqadaryodan, Yakkabog'dan salom Sayyor opa. Qayerda bo'lsangiz ham Allohning panohida bo'ling deb sizga tilaklar bildirayaptilar. Alloyim sizlarni ham Xudo doim sog'omon saqlasin, musofirchilikka o'zi qo'llasin. Yorug' yuz bilan O'zbekistonga qaytib boringlar. Kristian Bek degan nima niklik yigit aytibdilarki, opa vatanga qaytib bora olmaslikdan qo'rqmaysizmi deyaptilar. Qo'rqaman. Adim ismlaring to'g'ri yozsalaring mana shu o'qishga qiynalmayman ko'p. Nikda yana bir yigit so'rayapti, shaxsiy uy-joy olganmisiz Moskvadan? Bor. Undan keyingi irodali ayol ekansiz, hozirda bitta bolasini eplolmay taqdirga yengilib bolalar uyiga tashlab ketishmoqda. Shularga ayting, yaxshilab o'ylanishsin bunday qilishdan avval deyishyapti. Hayot, Sohibaxon, hayot juda ham qisqa. Mana kecha eslaymiz, o'zimiz maktabga o'qiyotdik. Maktabni bitkarotdik, o'sha bolalarimiz bitkarotdi. Bugun masalan hayotiy havoyi hayot bilan yashaymiz o'zimiz uchun. Ertaga umrimiz qisqa, umr o'tgandan keyin qariganimizga kim yaraydi, kunimizga bolalarimiz yaraydi. Ertaga qiyin ahvolga qolmasligimiz uchun shu bugun kelajagimizni yaratishimiz uchun bolalarimizga sarf qilishimiz kerak, kuchimizda, quvvatimizda. Eng asosiy savol migrantlar yoki rus millati emas, odamlarmiz. Siz ham ko'p odamlar qatori o'zimizni millatdoshlar tomonidan aldovlarga uchraganmisiz va uchragan bo'lsangiz tilaklaringiz deb. Uchraganman. Birinchi kelgan vaqtim, o'sha vaqtda meni oyligim 7000 oylik olardimmi? 6000 ga patent qilib berishdi menga. Falshivi patent. Nechinchi yillar? 2006 yillar. Dollar o'sha vaqtda. Anaqa, u payt patent emas, razrashenie na robotu. Ana shuni 6000 naq olishdi. $200 edi o'sha vaqtda, dollar 2600 edi. Naq 6000 berganman. O'zimizdikilar qilib berishgan o'sha patentni. Qiynalgan mana berishgan shunaqa narsalar bo'lgan. O'zimiz tomonga ham aldangan bo'lgan. O'zimizda millatimizda aldangan vaqtlarim ham bo'lgan. Biroqga suyanmadim, faqat o'zimni kuchimga ishondim. Fikrlar davom etyapti, sizga yaxshi tilaklar bildirishyapti, farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling deb. Vaqtimiz esa chegaralangan, biz harakat qildik, bitta efirdan keyin texnik nosozlikdan keyin yana qayta efir o'tkazishga qaror qildik. Rozilik bildirganingiz uchun, vaqtingizni olganimiz uchun albatta uzr so'raymiz. Mana shu mavzu yuzasidan fikr mulohazalaringizni bildiring. Farzandlar bilan birga muhojirlikka kelish qiyinmi shunchalik, yoki nima uchun bolalarni olib kelishmaydi? Bolalar harakatga undaydimi yoki ortiqcha xarajatmi? Sayyor opa, hozir oxirgi xulosangizni ayting. Bolalar nima? Xarajatmi, harakatmi, nima bu? Bolalar harakat. Qachon yo'lingizga bo'lsa, olingizga bo'lsa, ko'proq harakat qilasiz. Harakat qilib, ko'proq masalan 5 so'm topmaysiz, 10 so'm topishga harakat qilasiz. Keyin ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. Oilangiz yoningizga bo'lgandan keyin nima desam, bolalar yoningizga bo'lgandan keyin charchaganingizni ham bilmaysiz, qiyinchilikni ham bilmaysiz. Borib ishdan kelganingizdan keyin kelasiz, yotasiz, yana ertalab turib ketasiz. Bolalaringiz qanaqa o'sibdi? Oilangiz, ayolingiz qayerga yuribdi yoki farz turmush o'rtog'ingiz kim bilan bo'libdi? Masalan, oilangiz jiplashsa bir tomonga, bo'lsa ko'nglingiz xotirjam bo'ladi, baraka ham o'sha yerga bo'ladi. Oila butun bo'lishi kerak. Shunaqa deb o'ylayman. Bu Sayyor opaning fikrlari edi. Sizlar ham o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldiring. Sizlar bilan BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot bo'ldi. Keyingi dasturlarimiz orqali ko'rishguncha salomat bo'ling. Fikrlaringizni kutamiz.